Res, bir. Avvalam bora assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va hurmatli janoblar, kutilgan, sog'inilgan, orzular ushalgan oqshomga xush kelibsiz. Yildiroz zavomiy qarsaklar va albatta to'yxonamiz madhi bilan davramizda baxtli kelinchagimizni qarshi olamiz. To'ylar muborak azizlar, to'ylar muborak. To'ylar muborak sadolari, yor-yor sadolari. Kelin singlimizni davramizga taklif qilamiz. Baxtli bo'linglar. Sevgan va elni sevgan serxirra ijodkorimiz, ajoyib ovoz sohibasi Yulduzxon Ro'ziyeva kuyladilar. Salomat bo'ling. Katta rahmat, xush kelibsiz.
Mehribon Allohning marhamatiyle boshlanadigan bugun yoqshom barchaga muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin deymiz. O'zbegimning ilk kalomi va salom. O'zbegimning ilk kalomi va salom, tabiatning inomi va salom. Har insonga har soniya aysa garzir yaratganning nomidir bu. Assalom. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va hurmatli janoblar. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, assalomu alaykum munis muhtarama, onaxonlar, otaxonlar, qadrli aka-ukalar, opa-singillar. Bir-birlardan ulug' qadamlari qutlug' bugungi keng va chiroyli va go'zal va fayzli davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, baxti borlar, baxtiyorlar, sog'imon bo'linglar hamisha, hamma vaqt bo'linglar, to'linglar, to'kilmanglar, mana shunday go'zal, mana shunday fayzli davralardan hech qachon kam bo'lmaydimiz. Avvalambor barcha-barchangizni to'ylarda, yaxshi kunlarda, shodiyona ayyomlarda, tinchlik, xotirjamlikda, sihat-salomatlikda, bag'ri butunlikda, mana shunday to'kin sochin dasturxonlar atrofida ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishayotganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Sizlar xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanotlari qurbon bo'lsin. Aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va hurmatli janoblar, bugun nafaqat mahallamizda, balki tumanimizda katta to'y, katta tantana. Sababi davramizga tashrif buyurgan har bir insonimizga, har bir mehmonimizga namuna bo'ladigan insonlarimizdan, elimizni, xalqimizni hurmat e'tiborga sazovor bo'lgan, hammamiz yaxshi bilgan, yaxshi tanigan, hurmat qilgan insonlarimiz, hurmatli Qo'chqorovlar oilasida, Qo'chqorovlar xonadonida yaxshi kun, shodiyona ayyom aytsizlar. Avvalambor mana shunday quvonchli kunlar, mana shunday shodiyona ayyomlar bilan butun sulola vakillarini, xonadonda barcha yaqin insonlarni muborak ibodat qilamiz. Albatta, to'ylar bilan qilarganmiz davramizni asosiy sababchisi, bugungi oqshomni malikasi, bir so'z bilan aytganda hurmatli kelinchak qizimiz Shaydoxon. Kuyov turamiz bilan birgalikda bir-biringizga bergan vaqtingiz muborak bo'lsin. Yaqinlar davrasida bugun umr qilib nishonlaydiganingiz vaqtingiz muborak bo'lsin. Oila saltanati sarhadlariga qo'yayotgan ilk qadamlaringiz qutlug' va xayrli kelsin deymiz. Alloh yor, qillar madadkor bo'lsin. Alloh oilangizga nur, qalbingizga huzur, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga ishonch otaysin. Vohamizdagi, respublikamizdagi, butun dunyodagi eng baxtli, eng namunali va albatta eng ibratli mustahkam oilalardan biri bo'lib sizlarga nasib qilgan bo'lsin deymiz. Baxtliman degan insonlar ham, baxtliman degan oilalar ham sizlarga havas ko'zingizlar boqsin. Aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va hurmatli janoblar, bugun farzandlarni bir baxtli, shukuhli, sururli, kamolli, chiroyli, fayzli, unutilmas, hayajonli kunlarni siz bilan, biz bilan, el bilan, yurt bilan, xalq bilan, davradagi qadrdon qarindoshlar bilan birgalikda keng omma hamjihatligida baham ko'rayotgan insonlar, butun Qo'chqorovlar sulolasi vakillariga yana bir bora quvonchli kunlar muborak bo'lsin deymiz. Avvalosi hurmatli xonadon darg'asi, xonadon ustini Shokirjon buvamizga, qolaversa oilani farishtasi duoga o'yib bo'lgan Tursunoy onamizga muborak bo'lsin. Bugungi to'ylar, bugungi shodiyona ayyomlar qutlug' bo'lsin deymiz. Qolaversa elimizni, xalqimizni oldiga chiroyli dasturxonlarni yozib to'ylar qilayotgan, orzulari, niyatlari, maqsadlari ushalayotgan, bugungi kundan o'ynab, kulib, quvonib yurgan hurmatli xonadon sohibi Ro'zmatjon og'amizga, qolaversa kunlarni tunlarga ulab, belanchaklar tebratgan voliday muhtarama onajonimiz Shahloxon opamizga bugungi shodiyona ayyomlar, bugungi baxtli kunlar muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Mana shunday to'ylarda hamisha bosh bo'linglar, xosh bo'linglar. Kuyov turamizning xizmatlari xonadon sohibiy sohibalarga, xonadonni barcha yaqin insonlarga, qolaversa kelinchak qizimizning xizmatlari qudajonlarimizga nasib qilgan bo'lsin deymiz. Mana to'yxona, murodxona, chillaxonada niyat qilamiz kelin va kuyovlarimizga shirindan shakar, solih soliha farzandlarni yaratgan Alloh ato qilgan paytda ham davramizga tashrif buyurgan har bir insonimiz, har bir mehmonimiz qatoridan kam bo'lmagan holda mana shu oilani, sulolani yana bir bora quvonchli kunlarga sherik bo'lishlarini albatta niyat qilib qo'yamiz. Shuni ham esimizdan chiqarmaymiz, oiladan, sulolardan, xonadondan o'tib ketgan yaxshi kunlarimizni ko'rolmagan insonlarimiz, jumladan rahmatli xonadon darg'asi Qo'chqor buvamizni, Poshojon momomizni, Botir buvamiz, Xudoybergan buvamizni, onajon momomizni, Qodir buvamizni, Rajaboy buvamizni, Poshojon momomizni, Zebojon xolamizni, To'raboy tog'amizni, Ahmadjon doyimizni oxiratlari obod bo'lsin, yotgan joylari yorug' bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin hamisha. Mana shu osmondan ko'kdan turib kelin va kuyovimizni, xonadonni barcha yaqin insonlarni duo qilib turganlari rost bo'lsin deymiz.
Tirikligimiz bir ne'mat, o'lim bir hikmat. Yaxshilarning qabri rahmatga to'lsin. O'tganlarning joyi jannatdan bo'lsin. Aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va hurmatli janoblar, yana bir bora eslatib o'tamiz bugun. Xudo xohlasa, yangi yillarimiz, ya'ni 2024 yil yanvar oyining 6 sanasi shanba oqshomida biz bilan birga bo'lishni ixtiyor qilgan barcha-barchaga fazilatli ilmning farishtali insonlarga, Hazoras filining xonimlari va janoblarga yana bir bora o'zbekona lutfiyla assalomu alaykum deymiz, sarovati va mahobati bilan o'rkamizda davruq qozongan Shohjahon tantanalar saroyiga xush kelibsiz azizlar. Albatta mana shunday go'zal niyatlar, samimiy tilaklar davomiyligida go'zal, fayzli, chiroyli keng davramizni ochib berishdan so'z navbati davramizga tashrif buyurgan har bir insonimizga, har bir mehmonimizga namuna bo'ladigan insonlarimizdan elimizni, xalqimizni hurmat e'tiborga sazovor bo'lgan, hammamiz yaxshi bilgan, yaxshi tanigan, hurmat qilgan insonimiz, mahallamizni faollari nomidan, mahallamizni oqsoqollari nomidan Mulla buvamiz Sobirjon og'amiz davramizda ekan, domlamizni go'zal niyatlaringiz, chiroyli duolaringiz davramizni ochiq deya e'lon qilsak, albatta nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Ustoz, assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ylar sizga ham muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakat. Hurmatli aziz elatdoshlar, hurmatli endi hammamiz bu oilani yaxshi bilamiz. Shogird doim haqiqatdan ko'p yoshlar agirsin, yovluq, chovluq ko'rib o'tirsin xudoim. Shu yana bir bor ro'zimatjoni galini shu chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ikkala yosh baxtli bo'lsin. Xudoim yulduzlari yashab, o'g'illari, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Xudoim hammamizni xonadonimizda to'y tomosha vaqt xotchilik bo'lsin. Robbiyan zulmun munzulun muborakan anta xayrun munzulun. Xudoim hammamizni xonadonimizda to'y tomosha vaqt xotchilik bo'lsin. Xudoim og'zi billikimiz buzilmasa yurtimiz farohat bo'lsin. Endi shuningki to'y ochiq deb e'lon etamiz. Salomat bo'lasizlar. Rahmat ustoz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Go'zal niyatlar, samimiy tilaklar yaratgan Alloh dargohida qabul bo'lsin. Yana bir bora xush kelibsiz. Keksalar qilsa duo to'ylarga yetkazsin deya, dillardan qayg'u alamlarni ketkazsin deya duolari bo'lib ijobat, uyimizdan hech bir yomon kun topilmasin. Shu yozilgan to'kin, sochin, fayzli, chiroyli dasturxon hech qachon yopilmasin do'stlar. Aizlar, davramiz ochiq deya e'lon qilindi barchangizga yoqimli ishtaha va xush kayfiyat tilagan holda barcha aytilgan go'zal niyatlarga, samimiy tilaklarga rahmatlarimizni aytamiz va hurmat bilan kelinchak qizimizni o'z joylariga o'tirishlariga ruxsat beramiz. Bayramona bezatilgan saroy, orzu va havasga burkangan shohona va sharqona dasturxon, uning atrofida jam bo'lgan eng sara va qadrli mehmonlar va albatta o'z taxtiravonidan joy egallashni ulgurgan davramiz malikasi, yana bir bora sulola vakillarga, butun qarindosh urug'larga bo'yingi shodiyona ayyomlar muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin deymiz va azizlar, keling mana shu joyda so'zimizni muxtasar qilamiz. Ana endi davramizda xizmat qilayotgan barcha insonlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Avvalambor bugungi oqshomni burumlik tarixiga muhrlab borayotgan jamoa vohamizdagi yirik media markazlardan biri bo'lgan zamonimiz va yoshlarimiz talablarga mos va xos bo'lgan professionallar jamoasi Rias Media ijodiy guruhi bugun siz uchun xizmat qiladilar va mana shu go'zal fayzli oqshomni burumlik tarixiga muhrlab boradilar. Badiiy sahnamizda esa yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek bugungi oqshomni mezbon ijodkori elimizni, xalqimizni, Xonqa elini, Xorazm elini faxrli farzandi va ishongan xonandasi, ajoyib ovoz sohibasi, serqirra san'atkorimiz, latofatli, betakror Yulduz xonim Ro'ziyevani qarshi olamiz. Marhamat aytsar. Shuda qamonadan kelgan etkan bor ekan mana. G'aridorlar, g'aridorlar yor bo'lar, yorsiz bo'lmas. Yigit boshi omon bo'lsa, yorli bo'lar, yorsiz bo'lmas. Aman hey aman, aman hey aman. Müzik
sizge bu kızman, kızışman birden birden. Hankal ezgi bu kızman, kızışman birden birden. Lezgini lezginin oynan, lezgini hezedip oynan. Karsurum, karsurum, karsurum birden birden. Hey, aha aha ah hey, vaha vaha vah hey, aha aha ah içtik, vaha vaha vah hey. Bağatta gel yelle, aha. Lezgi lezzet diyene, tene izzet diyene. Lezgi lezzet diyene, tene izzet diyene. Canım hezzet diyene, canım hezzet diyene. Karsılım birden birden, her kime yetedi birden. Hey, aha aha ah hey, vaha vaha vah hey, aha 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 içtik, vaha vaha vah hey. We'll be right back.
Yesim geldi. Ala göz, kara göz, ala göz. Ey kara göz, yaşa. Ala göz, ala göz, kara göz.